Assalomu alaykum. Hammaga, mana bugun 15 dekabr таможня граница dan kelyapmiz. Xudo xohlasa. Все хочется Chingizdan Qani, tushinglar. Darvozasin ochmagan Temur Malik. Bir. Yaxshi borib kelyapsanmi? Чётко mi? Tashlab berasanmi? 22 20. Olovlarga sachragan chiroqlarni. Лишний расход qilmadinglarmi yo'lda? Нормально, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz. Mana odamlarimiz hammasi qanaqa borib kelyapsizlar? Hammasi чётко mi? Yo'lda лишний расход qilmadinglarmi? Boshida qanaqa? Hamma чётко mi? Pechkalari ishlayaptimi? Sovuq o'tmayapsizlarmi? Nima tavsiya berasizlar? Boshiga turgan o'zing. Hamma чётко? Hammasi ko'ngildagidek. Bo'ldi. Mana ikkita mashinamiz. 12 ta odam граница dan kelyapmiz. Uyalmanglar. M12 damiz mana.